Xatıra uyğansa, gözəldir. Eşitirş təqdimatı bilən studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Assalamu aleykum. San'atga maftullik har ko'ngilda yashaydi. Bu ishtiyoq ko'plarga muxlislik maqomini bersa, sanoqli insonlarni uning ichra bo'lish, ijod bulog'ida qaynash, san'at fidoisi degan sharafli nomga sazovor etadi. Milliy kino san'atimiz ravnaqida esa ekranda va yoki ekran orti jabhalarda o'zligini topgan ne yetuk insonlar mehnati bor. Oğlum, hele sen işittin mi, yok mu? Haytor, biz seni üstünden bir iş kılıp koyduk. Akıllı kişilerin oğulları üstü kılgın işleri elbette namakıl olmaz. Biz seni unaşıp koyduk. Ahır, men üylengenmen ki. Oğlum, hatta elini sözüge karaganda qaynatan qizini Toshkentga yubarmas ekan. O'g'il ustiga katta qilgan onangga bo'lsa, kelin qaygusi keladi. Axir yo'q. Kumusha oldi men nima deganman? Sen bizni naslimizni ko'tarish o'rniga yerga urib bulg'ading. Buyuk yozuvchining o'lmas asari asosida suratga olingan mazkur film kino xazinamizning bebaho boyligi. Yillar, asrlar osha hamon tomoshabinni ekran oldiga chorlovchi asl qadriyat. Bu qahramonlar bilan uyg'un necha qalblar mehr muhabbat hissini tuygan. Ularga hamohang kulgan, ko'ziga yosh olgan. Bu avvalo asarning kuchi va albatta uning asosida yaratilgan badiiy filmning yuksak mahorat ila ishlanganidan dalolatdir. O'zbek kinosiga o'z ijodi bilan poydevor qo'ygan ustun ijodkorlardan biri atoqli rejissyor O'zbekiston xalq artisti Yo'ldosh Azamovni bugun yodga olamiz. O'zbek kino san'ati rivojiga ulkan hissa qo'shgan darg'a ijodkor Yo'ldosh Azamov 1909-yilning 10-may kuni Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Bolaligi anchayin mashaqqatlari bisyor davrga to'g'ri kelgan Yo'ldosh Azamovning san'atda o'z yo'lini, taqdirini topishi bir tasodif bo'lgan ekan. Bo'lganda ham keyinchalik betakror ijod sohibi bo'lish baxtiga muyassar etgan. O'tgan asr boshlarida xalqimiz boshida aylangan bulutli davrda ulg'aygan qahramonimiz ilk kinoteatrlarda namoyish etilgan ilk filmlardan hayratlanib, beg'ubor qalbida allanechuk hislar uyg'ongani rost. Bu haqda Yo'ldosh Azamov aytgan qimmatli so'zlar arxivimizda saqlanadi. San'atga, yaxshilikka intiladi. Shuning uchun biz Shantov nag'asida yozgi kinoteatr ochilgan. Qo'limizda pulimiz yo'q. Majburimiz daraxt ustiga chiqib kino ko'rishga. Ana bu birinchi turtki bo'lgan qanaqa qilmay kinoga borib qolishim. O'qib yurgan davrimda Moskvada Sof kino studiyasidan bir Zinoyev degan odam keladi. Men u Zinoyevligini ham bilmayman. U kelib shu bir o'zbek farzandlaridan ko'rsam degan ma'noda kelgan bo'lsa kerak. Kelib uni cheki menga tushib qoladi. Meni Sof kinoga boradi. Sof kinoga borib birinchi marotaba men pavilyon degan narsani ko'rganim, kino apparatini ko'rganim, yorug' beradigan apparatlarni ko'rishim hayratda qoldim. Men qatga borib qolganimni o'zim yo'qotib qo'yganimdan dedi Zinoviy, "Зачем вы меня сюда привели? Ruschani validay tudovay-sudovay qilib gaplashamiz o'sha vaqtda." Ha. Dedim, "Seni hozir dastimga olamiz. Agar mabodo rejissyor yoqib qolsang, seni kinoga olamiz keyin."
Şu vaqtda qarasam bir qiz Anya degan qiz bilan bir armani bolasi kelishgan. Ha uni ko'rib hayratda qoldim. Uni oldim men nima man? Dedi ko'li davatinga atpravchi dom sen yo'q qadajdi. Hali sinovdan o'tganingdek o'zim olib qo'yaman dedi. Hali bolani qilgan ishini men ham qildim. Shuni rasmga tushdi. Qarang. Bu hammasi tasodifan gaplar. Shu bilan kino yo'liga kirib ketdim. 1924-yilda namuna maktabiga o'qishga kirgan Yo'ldosh Azamovning san'atga bo'lgan ishtiyoqini sezgan Nabig'aniyev va Ali Ardobuslar uni havaskorlik to'garagiga jalb etishadi. 1925-yilda san'atga qiziquvchan bir guruh yoshlarni Moskvaga o'qishga yuborishadi. Ular orasida Yo'ldosh Azamov ham bor edi. Bilim yurtida u Abror Hidoyatov, Mannon Uyg'ur, Yetim Bobojonov, Sharif Qayumovlar bilan birga tahsil oladi. O'qishni tugatib, Toshkentga qaytgach, 1935-yilda bolalar uchun mo'ljallangan yoshlarning hunarga qiziqishlari, Qilich degan bolaning orzu-umidlari hikoya qilingan Qilich nomli badiiy filmni yaratadi. Yana sof kino, lekin o'zbek kinosi upravleniyasi Moskvaga kikka yubordi. O'tga kirdim, o'qiy boshladim. Aktyor fakultetini bitirdim. 15 may Nabig'aniyev Podyom kartinasini ola boshlagan ekan. Shunda meni chaqirdi. Keldim. Men Bosit degan injener rolini o'ylashim kerak ekan. O'zbek kinosi haqida gap ketar ekan. Avvalo, uni beshigini tebratgan inson, ajoyib xudojnik, ajoyib rejissor, ajoyib aktyor Nabig'aniyev haqida gap yuritish kerak. Chunki u o'zbek kinematografiyasining otaxoni edi. U o'zini Tohir Suqrot filmi bilan o'ziga haykal qurib ketdi. O'zbek kinematografiyasi haqida gap ketar ekan, biz hamisha Nabig'aniyev deymiz. Uni eslaymiz, uni hurmatlaymiz. Men kim Alqon ibn Alqon janobi avli yuqdayari Alqon o'z ismimni eshittiraman. Toshkentlik Yusufbek Hojining o'g'li Otabek hamda Marg'ilon fuqarosi Mirza Karim Qutidor mahalliy fuqarolarni bizga qarshi oyoqlantirmoqchi bo'lgan. Bu jinoyat uchun ikkisi ham dorga suqsin. Haqsiz jazo. Nechun? Nega javob bermaysan? Gapir! Siz bir chaqimchining so'ziga binoan bizni qatl qilmoqchimisiz? Biz isyonkor bo'ldikmi? Xo'p. Ammo buni isbot etish kerak. Jibitochcha! Qizishmang, taqsir. Otabek, demak siz isyonkor emassiz, shundaymi? Shunday, taqsir. Marg'ilonga nima yumush bilan kelgan edingiz? Savdogarchilik bilan, taqsir. O'zingiz toshkentlik bo'la turib, nega Marg'ilondan uylandingiz? Yana aynan Qutidorni qiziga uylanibsiz. Javob beringiz. Taqdir, taqsir. Taqdir emish. Otangiz xon hazratlarining ashadiy dushmani ekanini juda yaxshi bilamiz. Sizni bir yo'l niyat bilan yuborgani ham bizga ayon. Dadangiz do'sti Qutidor esa o'z jinoiy ishlarini yashirish niyatida sizni kuyov qilib olgan. Yo'q. Ana sizga isbot kerak bo'lsa, Otabek. Tuhmat. Jallod! Studiyamiz Shahantovda madrasada bo'lardi. Kino studiyamiz. Kech payti navbakam bilan chiqib kelyapsam, ko'chaning nari betida Adlaka kelyapti. Ustida baronasi turibdi. Qo'llarida nimayam bor. Yo'ldosh tutib, ana Adlaka ketyapti dedi. Yurdi. Qirla ko'chadan naribetiga o'tdik.
Nebekem Abdülkan'ı yaşlandırırken, Abdülkan Nebekan'ı yaşlanıyordu. Beni tanıştırdı. Adlecan dedi. Ben dedi, otken kullarını almakçı ben dedi. Nebekem. Şurası, diye. Ata beyni özümü oynarken ben dedi, o kişi. Şurası. Nebekem, hazırlık aşırıdı, o kişi dedi. Ya, ben ki habaş gitmeyin, dedi. Ama sallanı, kinayını, sırrını bilemem ki. Gelin kısa, hoppa olamam koyamam, dedi. Şuna hazırlaştı da, bu vakı ötüp gitti. Nebekemem ötüp gitti, vakti zaman eğlenip gelip, yemmen gidi hatırlık yeniken. Roman yazışka, birinci yol açken, acayip. Adip, Abdülleke gidi. Kinoga ovoz kirib kelishi bilan sharoit va texnikaning yo'qligi tufayli O'zbekistonda filmlar juda kam ishlab chiqarila boshlandi. Bu davrda Yo'ldosh Azamov asosan aktyorlik maktabida ham o'qituvchi, ham direktorlik vazifalarini bajardi. Aktyorlik mahoratidan yoshlarga dars berdi. Frontda namoyish qilish uchun film konsert yaratdi. Tohir va Zuhra filmida ikkinchi rejissyorlik qildi. O'zbek kinosida kam film yaratilish davri to 1956-yilga qadar davom etdi. Imkoniyatlar yana paydo bo'lgach, Gulbahor, Orol baliqchilari, Maftuningman, Istirob yo'li, Oydin sahifa, Furqat singari badiiy filmlarni suratga oldi. Хорошо. Как он меня понял? Он выразил все мои чувства. Ей друга прежних светлых дней не встретить все равно, как мне. Прекрасные, изумительные стихи, и какой скрыт в них глубокий смысл. Верно? Скажите, вы любите поэзию Фурката? Фуркат друг мой. О, так вы счастливейший человек. Вы будете моим гостем. Такие стихотворения мог писать только великий китайский поэт Цуюань. Я могу вас попросить познакомить Ли Цзиньфана с Фуркатом. Я уверен, что и Фуркат очень будет доволен встречей с вами. До скорого свидания. О, нет, нет, не уходите, пожалуйста. Я хочу сделать вам подарок за наше знакомство. Yo'ldosh Azamovning mumtoz badiiy asarlarimizni ekranlashtirishga qo'shgan hissasi, bu yo'ldagi mardligi, g'ayrat shijoati, milliy qadriyatlarimizni avaylab asrashdagi xizmatlari beqiyosdir. Taniqli o'zbek adibi Abdulla Qodiriyning mashhur O'tgan kunlar va Mehrobdan chayon asarlari asosida o'sha totalitar tizim davrida milliy ruhdagi millatning qadriyatlarini ulug'lovchi film suratga olish juda katta kuch-quvvat, matonat va qahramonlik talab etardi. O'sha jarayonlarda Yo'ldosh Azamov bilan birga ishlash baxtiga muyassar bo'lgan ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Gulchehra Jamilova xotiralari bilan hikoyamizni davom ettiramiz. Yo'ldosh Azamov, O'zbekiston xalq artisti, o'zbek kino san'atini poydevorini qo'yganlardan biri hisoblanadilar. Odamlarni aytishicha, ular o'zlari aktyor bo'lgan ekanlar. Men o'ylaymanki, shuning uchun ham bo'lsa kerak, har bitta filmlarida aktyorlarga qarab turib, uni ichki kechirmalarini, ko'zini qanchalik hozir mana shu vaziyatni to'g'ri his qilayotganligini sezib turardilar. Shunga qarab ishlatardilar aktyorlarni. Endi keyin yana bir ularni o'zlariga xos nimasi shu aktyorlarni ansamblini yig'ganda juda ham sinchkovlik bilan ansambl to'plardilar. Bilasizmi, qo'rquvmas, qandaydir salobatlari bosar edi. Qoshlari qalin, shunaqangi bir jiddiy odamdek tuyulardilar-da, o'zi jiddiy edilar, to'g'ri. Lekin biror marta ularni kulib hazil qilganlarini hech qachon ko'rmaganman. Shunday bo'ldiki, bizni o'tgan kunlarga tasdiqlashdi. Shunda xonalariga O'lmas kalamizni taklif qildilar. Taklif qildilar-da, o'tirimiz qaradilar-da, yonlaridan shunday bitta qopni oldilar.
mana bu hammasi kumush bilan Otabek dedilar. Biz hayron bo'ldik. Bu odamlarni yozgan xatlari ekan haligi qopni ichida. Kimdir o'zini tavsiya qilgan, kimdir boshqa bir aktyorni tavsiya qilgan. Mana shunaqangi xatlardan 600 ta xat yo'llarida turar ekan deb, shuni oxirida endi aktyorlarni hammasini tasdiqlab bo'lganlaridan keyin bizni to'xtab, haligi qopni ko'rsatib, mana shulardan ustun qilib o'yna berishinglar shart dedilar. O'tiramiz indami. Keyin menga shunday qaradilar deb, farzand kutayotgan ekansiz dedilar. Nima deyman? Indamadim. A bu yuz nima bo'ladi? Dopo tushmaydimi? Dedilar. Men qanaq nima deyishim mumkin? Bunday qildim. Qosh terilmasin, bo'ldi. Qolganini sizlarga tushuntirishadi. Bo'rsila dedilar deb biz chiqib ketdik. Mana shu tarzda biz ishni boshladik. Zeynep Hanım. Lebe. 12 bulakı baramız. Yok. Borulmayım ben. Çürçeceğim ben. Bunun üstüge kumuş apan ikimiz otta yürüşünü bilmeyemiz. Niye bilemem otta yürüşünü? Korkma. Yavaş atılan talleyiniz. Aste sekin yürüyemiz. Yok. Bormayım ben. Ne çare? Bo'lmasa shu yerda qolib dam ola turing. Biz tez qaytamiz, Zaynabxon. Agar film esizda bo'lsa, Abdastadan Otabekni qo'liga suv quyib turgandan keyin yugurib arg'amchaqqa chiqib ketadi. Kumush. Hurmat, o'zini tuta bilishi, bir qadam kumushi orqasida Otabek yurib, sochini shunday bir tolasini ushab gapiradigan gapi bor edi. Shunaqa chiroyli sahna edi, haligi chiroyli ekilgan tol daraxtlarini orasida. Endi buni qarangki, bizni endi ko'rmaganmiz. Operator ham berilib ketganmi bilmadim. Shunaqa chiroyli bir kelayotgan sahnada bizni to'xtaydigan joyimizda tolga kimdir o'yib R plus O qilib, равняется qilib, L qilib yozib qo'ygan ekan. Choq bilan o'yib shunday yaqqol bizni mana shunday tepamizda shu yozuv ko'rinib qolgan. Buni Yo'ldosh aka montajda ko'rganlaridan keyin rossa xafa bo'lib, rossa kuyinganlar deb, olib tashlashga qo'lim bormayotibdi bu sahnani. Bu eng chiroyli, eng nozik sahnam. Qanaq qilib men buni olib tashlayman? Kumush bilan Otabek umuman olib qaraganingizda kino nimasida kamdan-kam bularni uchrashuvi bor. Bir-biri bilan gaplashadigan. Ana shu sahna bilan xufiya uchrashuv ular uchun juda qimmatli sahna edi. Bilimlar uyida bo'lib o'tdi-da premyera. Ana shu yerda yo'ldoshiga qoldirdilar shu sahnani deb. Qoldirganlarida ham aytdilarki, agarda mabodo endi to'g'ri zira odamlarimiz juda ko'p. Aynan o'sha kuni kinoga nima deydi, ahamiyati bor, kinoda ishlagan odamlar yig'ilgan premyeraga. Agarda biron bir odam shu zalda bir shov-shuvga o'xshagan narsa bo'lsa, unda olib tashlayman. O'tsa o'tib ketadi. Bu balki meni katta xatoyim bo'ladi, lekin men qo'lim bormayotibdi shuni qirqib olib tashlashga dedilar deb. Aynan shu premyera kuni shu sahna kelganda men yonlarida o'tirgan edim. Shunday qarab turibman. 3-4 ta joyda shibir-shibir ketdi. Endi meni o'zimga ham juda alam qildi shu sahna ketishi. Shunday yo'ldoshiga qarasam, ko'zlaridan yosh oqyapti. Du yosh. Shu bois sahnamiz ketdi. Ekran yuzini ko'rgani yo'q. Qancha gapirsak ham, qancha eslasak ham bunday ustozlar kam. O'shaning uchun oxiratlari obod bo'lsin, lekin ular doimo qalbimizda. Yo'ldosh Azamovning mislsiz sabr bardoshi, o'ta zukkoligi tufayli milliy kino san'atimizning o'tgan kunlar, zulmatni tark etib kabi eng sara badiiy jihatdan yetuk asarlari yaratildi.
bu asarlarning o'lmasligini, qadr qimmatini bugungi kunda barcha tan oladi. Shu bois bu durdona filmlar va uning yaratuvchisi haqida aytishni istaganlarimiz, birga ijod qilgan ustoz san'atkorlar so'zlab bergan yorqin xotiralar bisyor. Yo'ldosh Azamov haqidagi hikoyamiz davomini kelgusi eshitirishimizda tinglashingiz mumkin. Bu xotira uyg'onsa go'zaldir eshitirish edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Xotira uyg'onsa go'zaldir.